Yengiliğinde cinsi, kevrasli. Arsenal, yengi forması 99 milyon sum. Tottenham, 99 milyon. Manchester, ikinci forması 99 milyon sum. City, Holland, 99 milyon. Kamplik şortiler bile. Juventus, 99 milyon. Tosici, kımbat kemende bolsa, forması 99 milyon. Liverpool, ikinci forması 99 milyon. Shomurodov, Roma, 99 milyon. Hammasi kamplik shortilar bilan, xudo xohlasa tez kunda hamma komandani 99 ming formasi bo'ladi, hamma razmeri bo'ladi. Endi kassasi yaxshi, Adinkardan originaldan formula kerak bo'lsa, fanatiki bor, 4 ta komanda bor, bittasi mana Real, Kortusli, buni faqat ustuni o'zi, mana hamma detallariga e'tibor berilgan. Narxi 180 mingdan. Mana bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Mana keyingisi Barsa. Buni hamma razmerlari bor, lekin sonlari cheklangan. Mana Liverpool. Lekin kattasi bomba bu to'rttasi. Mana Manchester. Ko'rdinglarmi? O'tdan olish kerak. O'zbekistonda mana shu to'rtta komandaning muxlisi juda ham ko'p. Endi kimga shunaqa komandaga fanatski formula kerak bo'lsa, bemalol Elite Sports do'koni orqali qo'yinglar. Bizning nalchida bor. Hamma razmerlari bor. Lekin fanatskilarimiz soni cheklangan. Qo'shilamiz. Hammaga rahmat.